Sara urug' mol hosil garovi. Qishloq xo'jaligi ekinlaridan ko'zlangan hosildorlikka erishishda urug'chilikka alohida e'tibor qaratish taqozo etiladi. Hududning tabiiy iqlim sharoitiga moslanlangan urug' navi qilingan mehnatning samarasini ko'rsatadi. Dehqonning daromadini oshiradi. O'tgan yili Toshkent viloyati qishloq xo'jaligida 787 ming tonna g'alla, 247 ming tonna paxta, 1 million 648 ming tonna meva-sabzavot mahsulotlari yetishtirildi. Albatta, bunday salmoqli natijalarga erishishda sohadagi olimlar, nazorat idoralari, urug'chilik xo'jaliklari mutaxassislarining xizmatlarini alohida e'tirof etib o'tish lozim bo'ladi. O'tgan yili viloyatdagi paxtachilik klasterlari tomonidan 107707 tonna paxta xomashyosi yetishtirildi. Bu ko'rsatkich 2020 yilga nisbatan 7562 tonnaga, o'rtacha hosildorlik gektaridan 5 sentnerga oshganini bildiradi. Quyi Chirchiq tumanidagi TSD klasteri paxta tozalash zavodi 2021 yil hosildan 41 ming tonna paxta xomashyosini qabul qildi. Uning bir qismi urug'lik paxta hisoblanib, xomashyodan 1000 tonna urug'lik chigit tayyorlash ko'zda tutilgan. Albatta, urug'lik chigitning sifatli chiqishi zavodning texnologik jarayonlariga bog'liq. Korxonada mavsum uchun jiddiy tayyorgarlik ko'rildi. Qayta ishlashdagi xarajatlarni qisqartirish, mahsulot sifatini oshirish maqsadida sexlar modernizatsiya qilindi. Qo'shimcha inshootlar qurildi. Ishchilar uchun zarur sharoitlar yaratildi. Mana shu qabul qilib olingan paxtamizni 1000 tonnadan ortiqrog'i urug'lik paxta sifatida qabul qilingan bo'lib turib, o'zimiz dalamizda yetishtirilgan urug'lik paxta, undan yuqori sifatli urug'lik chigit olish bizda imkoniyati mavjud. Paxta xomashyosini sifatli qayta ishlash uchun paxta tozalash zavodimizda uskunalar mukammal ta'mirdan chiqarildi. Ularni ehtiyot qismlari hammasi yangisiga almashtirildi. Shu atrofning tozaligini ta'minlash uchun paxtani qayta ishlash jarayonidagi ajralib chiqadigan changlarni ushlab qolish uchun ikki bosqichlik chang yutgichlar o'rnatilib, samarasini ko'rsatyapti. Qulay sharoitlar yaratib berish uchun oshxonalarimiz qilindi. Kerakli anjomlar bilan hammasi ta'minlandi. Paxtani to'lash uchun ishlatiladigan press mashinamiz yangilandi. Mahsulotlarimizni saqlash uchun omborlar qurilib, kelgusida mana shu zavodimizda yana ishlab chiqadigan mahsulotning sifatini yaxshilash uchun yana yangi uskunalar o'rnatamiz. Bu yil viloyat qishloq xo'jaligida 72 ming gektardan ortiq maydonga chigit qadalishi kutilyapti. Buning uchun 2800 tonna urug'lik jamg'arish talab qilinadi. Mavsum boshida urug'lik chigitini dorilashda talab etiladigan urug' dorilagichlar, qog'oz qoplar, yorliq va ip zaxiralari yaratildi. Ayni kunlarda tumandagi urug'chilik sexi to'liq quvvat bilan ishlayotgan bo'lib, buyurtmaga ko'ra mahsulotni viloyatning boshqa tumanlariga ham yetkazib berish ko'zda tutilgan. Uchinchi tumanda TST klasterimizda 11670 gektar paxta ekiladi. Shunga hozir 500 tonna Buxoro 10 navidan urug'lik tayyorlab qo'ydik. 500 tonna zaxiramiz ham bor. Har xil ob-havo sharoitiga qarab zaxira tayyorlaganmiz. Hozir seximizda Chinoz, Buka, Begobod tumanidan bitta ABS klasteri bor. O'sha klasterda 400 tonna chigitini qabul qilganmiz, 200 tonnasini dorilab qo'ydik. O'tgan yillari chigitni sinishi juda baland edi. Bu yil texnologiyasini qaytadan rekonstruksiya qildik. Hozir sifatli urug' tayyorlanyapti. 1000 dona chigitni og'irligi 120-125 grammdan oshiq, xudo xolasa, unuchanlik 100%ga kafolatimiz bor. Kuniga 20 tonna chigit dorilab chiqariladi. Saqlashimiz bor, tagliklar qo'yilgan, haroratni 3 gradusdan past bo'lmagan darajada ushlash uchun yopiq isitish imkoniyati bor joylarga urug'ni saqlaymiz. Albatta, urug'lik chigitini tozalash, saralash, tuksizlantirish va dorilash jarayonlari mutaxassislardan alohida mas'uliyat talab etadi. Erta bahorda viloyatning Oqqo'rg'on tumanidagi paxtachilik klasteri hamda fermer xo'jaliklari ixtiyoridagi 11300 gektar yerga baraka urug'i qadaladi. Tumandagi urug'chilik sexida qo'shni tumanlardagi talab ham inobatga olinib, 1200 tonna urug'lik tayyorlanmoqda. Alimkin seximizda 4 tumanga urug'lik chigit tayyorlab beramiz. Bugungi rejamiz 1350 tonna urug'lik chigit tayyorlab berish 4 tumanga. Shundan hozirgi kunda 696 tonna urug'lik chigit tayyorladik. Uzog'i 15-20 fevrallarga mavsumni yakunlab tinim davrini o'tkazamiz. Ko'proq e'tiborni sifatga, mexanik shikastlanishini kamaytirishga e'tibor qaratyapmiz. Jami 2 klasterga xizmat qilamiz. Alimkin seximizda Ispaniyaning Jubus kompaniyasining saralash, uzatish liniyalari qo'yilgan. Tikish, dorilash jarayonlari Jubus kompaniyasiniki, Ispaniyaning. Afzalligi endi qo'l mehnati kamroq. Chigit unuvchanligi 95%dan 98%gacha unuvchanlik beryapti.
Bugun asosiy e'tibor urug'lik chigitni belgilangan muddat ichida hozirlashga, uni tindirish muddatiga rioya etishga qaratilyapti. Jarayonlar viloyat qishloq xo'jaligi boshqarmasi, agroinspektsiyaning viloyat boshqarmasi hamda urug'chilikni rivojlantirish markazi mutaxassislari tomonidan kuzatib borilmoqda. Asosiy maqsad esa qishloq xo'jaligining paxtachilik tarmog'ida yuqori hosildorlikka erishishga, sohadagi korxonalar, shuningdek qishloq ahlining moddiy manfaatdorligini oshirishga qaratilgan.